Salom qalaysizlar. Men apreldan boshlab ris qo'yganman-da. Shu yerda ham raskatlarim bor. Ko'ringlar lekin. Aktualniy u. Raskat, kimni raskatini ko'rsanglar ham qaysi paytda ochishingiz ahamiyati yo'q. O'sha paytda amalda bo'ladi. U 2 yil oldin qo'yilgan raskat bo'lsa ham, shunaqa sehrli kuchi bor raskatlarni aynan ochgan paytingizda ishlaydi u. O'sha vaqtingiz uchun ishlaydi. 2 yil oldin qo'yilganmi, 3 yil, 10 yil oldinmi, lekin ochishingiz bilan sizning energiyangiz o'tadi. Raskatlarimni ko'ringlar. Sizni atrofingizda voqealar sodir bo'lmoqda, ammo sizning xabaringiz yo'q. Qanday voqealar bo'lmoqda? За спиной, может, orqa atrofingizda, yon atrofingizda qandaydir voqealar sodir bo'lmoqdaki, bizni xabarimiz yo'q. Kimdir kuchli muhabbati bor sizga. Sirli odam. Король мечей. Strukturniy человек, влюбленный в вас. Sizni sevarkan bir военный, юрист, государственный persona какой-то. Muhabbatini ko'rsatyapti, kuchli muhabbat. Денежный voqealar bo'lyapti. Отшельник он отшельник. О, колесничий. Вообще-ku, kim u? Xabaringlar bormi sizlar? Tani поклонниkilar bor ekan orqada. Atrofingizda sizlar ko'rmayapsizlar. Bekinib panada может sotsial setlaringlarni tekshiryapti. Qachon kirib chiqqaninglarni tekshiryapti, Telegramni tekshiryapti, agar tanishinglar bo'lsa, lekin bu скорее всего notanish inson. Facebookinglar bo'lsa, Facebook, Instagram tekshiryapti. Тоже влюбленный, отшельник, король мечей, колесница. Влюбленный. Xo'sh, kimsan sen? Tuz pentakli mandot. Mana hamma narsam bor. Hayotimni o'zim yo'lga qo'yganman, lekin yolg'izman. Muhabbatim hozir yonimda emas, hali topmadim. Qidiryapman muhabbatimni. Yolg'izman, lekin tuz pentakli mandotda. Men hayotda tuz pentakli mandot. Rostdan tuz pentaklimi aldayaptim? Da. 2 туза уже. 4 туза. Туз жезлов, туз пентаклей, туз мечей. 3 туза у него. Денежный, очень харизматичный, мечевой, умный мужчина или женщина. Кабул Халиля, влюбленный в вас.